Ila ko'mak bergan. Amirning Grand Santanlar maskanining bir guruh xodimlari, qo'ling aylasini oshpazlari, choy damlaydiganlari ham, qolaversa administratorlariga ham xonadon egalari nomidan kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Qolaversa barchangizdan bugungi to'y tantanamizda chiroyli tarzda, o'zgacha tarzda, yorqin ranglar jilosi ila barchamizda tasvirga tushirgan bir guruh video operatorlarimizga, undan tashqari barchangizni mana shu davramizda raqs tushib, so'z aytishga majbur qilgan bir guruh san'atkorlarimiz. Berdiyarjon Umurzaqov janoblari hamda Bahora xonim va kamina boshlovchi Shavkat Shoh bo'ldi. Barchangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yaxshi kuningiz ko'p bo'lsin. Xonadoningiz to'yxona, to'yona bo'lsin, azizlar. Yaxshi kuningizda mana shu barcha san'atkorlar va xizmatkorlar, barcha video operatorchi xodimlar ham xizmat qilish nasib ro'z aylasin. Sog', salomat bo'ling, azizlar. To'ylaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymiz.